bismillah vassalotu vassallam ala va bad ya'ni qisqasi savolda zahor haqida so'ralinyapti o'zi mijodalar surasida alloh taolo zahor ahkamlarini bizga bayon qilgan ya'ni ayollardan zahor qilgan odamlar ularni hukmi birinchi o'rinda ayoliga yaqinlik qilishlikdan oldin agar zihor qilib qo'ysa ya'ni avvalambor zahorni tushuntiraylik ya'ni zahor degani xotiniga seni orqang meni onamni orqasiga o'xshaydi yoki bir harom bo'lgan joyini aytadiki seni falon joying onamni falon joyiga o'xshaydi bu degani oldin jaholat e, davridan boshlab va rasululloh sallallohu alayhi vasallamni payg'ambar bo'lganlaridan keyin ham madinaga o'tganlaridan keyin ham toki shu zihor hukmini alloh taolo bizga bayon qilguncha zihor deganini taloqqa tushunishardi e, ya'ni bu degani sen taloqsan degani seni falon joying onamni falon joyiga o'xshaydi seni orqang meni onamni orqasiday bo'ldi degani sen haromsan degani ya'ni bo'ldi sen taloqsan degani bu ishni işte aytgan odamlarga taloq ta ta hukmi yurg'izilgan keyin oyat tushgandan keyin taloq emas bu munkar ishni işte gapirgan bo'ladi ya'ni e, munkaro va vazuro bu ishni işte aytgan odamlar munkar va yolg'on gapni gapirgan bo'ladi buni hukmi shariatda e, bu kaforat beradi deb alloh taolo buni kaforatini bayon qilgan tushunarlimi ya'ni zihor degani o'zi shu endi kaforati nima kaforatida aytdiki olloh taolo <tuhriro> ular bunday degan odamlar er xotinchil bo'lib bir biriga qovushishidan oldin qul ozod qilish kerak kimki agar qul ozod qilishlikka imkon topolmasa qul topolmasa yo pul topolmasa hozirgi kundagidek qul yo'q masalan pul bo'lgani bilan qul yo'q endi bu odam ikki oy ro'za tutishi kerak ikki oy ro'za tutolmagan odam kimki agarda ro'za tutishlikka qodir bo'lmasa oltmishta miskinni to'ydirish kerak demak avvalambor ro'za tutish kerak bu odam agar ro'za tutishlikka qodir bo'lmasa bu sharti ro'za tutishlikka qodir bo'lmasa miskinga taom berishlikni sharti ro'za tuta olmasa bu, bu odam ikki oy paydarpay uzmasdan ro'za tutish kerak biror kun o'rtada uzilib qolsa u nimasi kaforati hisobga o'tmaydi ya'ni e, ikki oy ro'za tutaolmasa agar kasal bo'lsa bu odam ro'za tutishlikka qodir bo'lmaydigan odam bo'lsa bu odam nima qiladi fati oltmishta miskinni to'ydirishlik shu yerda e, hanafiy ulamolar aytishadiki hozir oltmishta miskinni to'ydirasa degan joyida xotiniga yaqinlik qilishdan oldin degan qaydini shartini qo'ymadi alloh taolo masalan qul ozod qilsin xotiniga yaqinlik qilishdan oldin yoki qul qilishlikka qodir bo'lmasa ikki oy ro'za tutsin xotiniga yaqinlik qilishdan oldin dedida agar ro'za tutolmasa oltmishta miskinni to'ydirsin xotiniga yaqinlik qilishdan oldin demadi alloh taolo shunda shofiy rahimalloh aytganlarki bunda ham xuddi xotiniga yaqinlik qilishdan oldin bo'lishi kerak bu narsa degan abu hanifa rahimalloh aytganlarki yo'q bu yerda unaqangi narsani alloh taolo agar kerak bo'lganda aytgan bo'lardi bu yerda ham bu qaydini bu yerda aytmayaptimi demak bu hukm boshqa narsa bu yerda hukm qulozot qilishlik bu yerda hukm ro'za tutishlik bu yerda hukm miskinga taom berishlik muskinga taom berishlik hukmi buni hukmidan boshqa agar sababi zihor bo'lgani bilan lekin hukmi boshqa boshqa bo'lyapti hukmi boshqa bo'lgan joyda qiyos qilinmaydi ya'ni bir narsa bir qoida bu narsaga olib berilinmaydi degan usuliy bir qoida bor hozir bu yerda hukm miskinga taom berishlik bo'lyaptimi demak bu yerda ayoliga yaqinlik qilishdan oldin degan qoidani olib kelinmaydi o'sha uchun ham shu aytilingan gap bo'yicha agarda ayoliga yaqinlik qilib qo'ysa ham miskinga taom beradigan bo'lsa inshaalloh uni kaforati kaforat o'rniga o'tib ketilaveradi deyishgan allohu alam bu masala albatta ixtilofli masala lekin bu kishini qilgan ishlari shu ulamolarimiz aytgan gaplari bo'yicha to'g'ri bo'lib ketaveradi ollohu alam lekin bu narsani aytishimiz kerakki bu, bu narsa ya'ni shariatni bir haligi yan, yani, hech kim qilmaydigan bir narsasini ya'ni bir yangi yan bir narsani sunnatni odamlarga bir anglatish ham bo'lyapti ya'ni odam bu degani xotiningga zihor qilib kaforat berib ko'rsatib ber degani emas bu ya'ni odamlar gapiga e'tibor berish kerak agar gapirib shunday deb qo'ygan bo'lsa bu zahor hukmi nima men zihorni qilib qo'ydim endi qanday qilib kaforat beraman deb bir sunnatni odamlarga bir ko'rsatib berishlik bo'ladi bu allohu alam